Ha, hamma вес iga qarabdi, to'g'rimi? Ustoz, qo'limizni tushirib chiqsak maylimi? Sevdiyorni qo'ltig'i gapiryapti. Ey, Nodir, hozir she'r aytgan chiqasan, esingdami? Ha, esimda, esimda. Ketdik. Ketdik. Go'zal qizdek o'ziga orolar berib, suluv qizdek onangni. Bolalar, bugun bitirib kechamiz-u. Raqsni big'illatmaymizmi? Qo'yag'isini chiqarib yuboramiz. Ketdik. Bugun so'nggi bor yangraydi qo'ng'iroq, jaranglama takror bu so'nggi qo'ng'iroq. Esimdan chiqmas bir zum maktabda o'tgan davrim, seni unutmasman, birinchi muhabbat. Esdalikda endi nima deysizlar? Bolalar, mana so'nggi qo'ng'iroq ham zo'r o'tdi. E, endi выпускной ga bir xil qilib kiyinaylik. Давай. Tarixda bunaqasi bo'lmagan bo'ladi. Давай, давай. Ketdik. Hurmatli obunachilar, mana bugun bitiruvchi 9-A sinf o'quvchilariga чётко qilib лук qilib berdik. O'zinglar ko'rib baho beringlar. Faqat mana bu akamizga размер to'g'ri kelmadi. Bolalar sal kichkina emasmi? Ya, xavotir olma, выпускной gacha 5 kun bor, ungacha tug'ib olasan. Ey sinfdosh.